doimiy meni qiynaydigan bitta savol bor. Kelinglar, sizlar bilan bunga oydinlik kiritamiz. Xo'p, mana mashinani nima deb chaqirish kerak o'zi? BMW mi yoki BMW mi yoki BMW mi? Yoki bo'lmasa Bayeshi Motoren Werkemi? O'zi nomi nima buni? Kim izohda aniq to'g'ri nomini yozadi? Kimdirlar BMW deydi, kimdirlar BMW deydi, BMW. Yoki kimdirlar Bayeshi Motoren Werke deb nemischa nom bilan chaqirishadi. Izohlarda o'zingizlarning fikrlarni yozib qoldiringlar. Nasib bo'lsa birgalikda bunga javob topamiz. Qarshilarda meni tilim bilan aytganda, ya'ni men aytadigan tilda BMW 530 M Sports X-Drive va to'liq video obzorini Instagram profilimizda ko'rasizlar nasib bo'lsa oppog'idan. Xo'p, yili yangi O'zbekistonga ham ketadi, bemalol buni jo'natsak bo'ladi.